Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Mana bugun Arzon chakkani firmasiga keldik. Mana hammanglar hayit ayyominglar bilan. Assalomu alaykum. Bizani kutgan va sog'inganlarga, bizani aziz muxlislarimiz. Xudo xolisa, mana Arzonchi aka kanalida video rolik, birinchi videoyimiz, Xudo xolisa, xayrli bo'lsin. Hammanglarni hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Musofirda yurgan aka ukalarim, hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni ham hayit ayyominglar muborak bo'lsin. Mana, Xudo xolisa, videoni boshladik. Manzilimiz Nazarbekda, aka. Manzilimiz Zangiota tumani, Nazarbekda. Bismillah deb boshladik, aka, mana. O'z manzilimni hamma biladi, so'ramasa ham o'zi. Toshkentda, Nazarbekda. Akajon, mana. Molni guli. Mana bo'g'onsadan. Mana bu bugun tug'ilgan ertalab. Xudo xolisa, hammasini oldin bir sidra, aka, shunday ko'rsatib o'tamiz. Anadan keyin videoni boshlaymiz, aka. Joning sog' bo'lsin. Ikkinchi qorin, aka. Ikkinchi qoringa. Mana yelinlari. Shoxlarni qarang, shoxlarni. Shoxlarni olib qo'ying. Kiyik shox ekan. Ha, kiyik shox. Oh, buni yelini mana. Joning sog' bo'lgin. Bola ham buqa, aka. Bolasi buqa ekan, mana. Buqacha. Mana yelinlari. Shunday. Mana buni qarang. Birinchi qorin qizmi bu, kiyikmi bu? Mana. Любой время kelaverasizlar, hurmatli akalarim. 24 soat eshigimiz ochiq. Aka, bugun video удар bo'ladi, kechqurungan video. Kechqurungan. Ikkita videomiz, ha. Kechada ichkarida mollarimiz tayyorlanyapti, shogirdlarda. Xudo xohlasa, ularni ham ko'rsatib beramiz. Bugun ikkita video qilamiz. Kelaverasizlar, mollarni dodalarini chiqarib beramiz. Eski qadimgi rasmlar. Mana buni qarang. Ana sani bokkinchilik oladigan joylar. Eh, mana. Oo, sog'lar. Joning sog' bo'lsin. Joning sog' bo'lsin. Berilib tuxum turganlar, aka. Joning sog' bo'lgur. Mana buni qarang. Mana buni qarang. Hurmatli akalarim, mana buni qarang. Kelaverasizlar, hozir narxlarni bitta-bitta tanishtirib chiqamiz. Da, boshladik. Yetinglar, ukam. Joning sog' bo'lgur. Amerika сборка. Ha, joningdan. Yig'latib yuborasan, yig'latib yuborasan. Joning sog' bo'lgur. Amerika orqali ochilgan YouTube'lardan. Voy, joning sog'. Mana tug'iy tug'iy deb turibdi, hurmatli akalarim. Bokini qarang buni, bokini. Nech pul deymiz bularni endi? Tort, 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 jonivor, boylar. Molimiz ko'p, Odil. 32 million. Joning sog' bo'lgur. Narxlarni aytamiz, любой joyga solishtirib olaverasizlar, hurmatli akalarim. Boylik tez tez. Mana buni qarang endi. Voy, jonivor. 32 million tug'gani ham. Ha, joning sog' bo'lsin. Bachasini qarang. Ana bachasi. Sani bakking chiroyli degan joylarda. 32 million. Olib borib boylaver. Ha, tez tez. Buni narxini aytish uchun zeriktirib nima qilib o'tirmaymiz, akalarimizdan. Joning sog' bo'lsin. Mana bunaqalari bor. Hurmatli akalarim, Vellingantlari. Mana buni qarang. Voy, joning sog' bo'lsin. 32 million. Buqacha bolasi mana. Voy, jonivor. Ana. Boyla jonivorni. 15 tadan sutga garantiyaga olib kutaveringlar. 30 ta bersa ham 15 ta, 40 ta bersa ham 15 ta. Joning sog' bo'lgur. G'irdirak bo'lib qo'ygan jonivor ham sigirlarni qaranglar. Mana. Tort joningdan. Rossiyskiy to'qol so'raganlarga. Joning sog' bo'lsin. Tort, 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 tort. Bo'g'oz variantidan bir 10 kunligi bor, Xudo xolisa. 33 million so'm, hurmatli akalarim. Molni solishtirib olaveringlar hamma yoqqa. Tort, tort. Boyla, joning sog' bo'lgur. Ha, joningdan. Mana bokmi bu? Nima bu? Oxiridan boshini ko'tarmayapti, hurmatli akalar, mollarni ko'ringlar. Tan joni sog', hammasi kafolatlangan. Bolasi buqachasidan so'ragan akalarim, mana. Bolasi buqacha. Voy sani boking chiroyli. Ana mol. 35 million, hurmatli akalarim. Shundoq turg'iz. Ana mol. Ha, sani bakingni 34 milliondan qilib beraman, hayitga kelaverasizlar. Bugun erta indin bayram. Maza qiladigan narxlarda. Gibrid nima deyapti? Shved gibridimiz. Birni tug'ar ekanlar, g'unajim. Voy jonivor. 33 bera qolinglar. Tishini bitta ko'ringlar, tishini endi shuni. Birinchi qorin dedik bilmasdan mana to'rt ko'ray, hurmatli akalarim. Tort. 33ga ham berib yuboramiz. Samliklarning muomala yaxshi bo'lsa bo'ldi. 10 kunligi bor tug'ishiga, xudo xolisa. Rossiyskiy bilan Shveddan chiqqan. Boylar. Bugun arqonga tushdi shular. Zagonda yurgan edi bular, hurmatli akalarim. Panda nima deyapti? Panda. Birinchi qoringa 8,5 oylik bo'g'oz. Ikkita hafta bor tug'ishiga. Birinchi qorinlardan. Voy joning sog' bo'lsin. Uncha munchasi ko'rganda 42 millionga olaman deydi, lekin 38 millionga sotib yuboraman. 38 million narx. Voy joningdan. O bor. O bor, musofir yurtda yurgan akalarim kartaga pul tashlasanglar hisob ketaveradi. Surxondaryo, Qashqadaryo, любой joyga jo'nataveramiz. Xilt etmaydi, yovvosh. O bor jonivor. Buni aytishini ushlab turgin, qo'yib yubormagin. Mana. Ushlab tur, ushlab tur, ha. Mana. Bo'ldi. O bor. Kallani qaranglar. Kallani o'zi $1000. O bor, o bor, o bor. Orqani qaranglar. Orqa ham to'rt burchak. 15 yil sigir qilaman degan akalarim kelaverasizlar. Hurmatli akalar, mana ham ertalab tug'gan sigirimiz. Bolasi ham tegdi. Arqonni yig'ib. Bolasi ham buqacha. Ha. Qashqani qaranglar, splashni. Voy joningdan. 43 million, hurmatli akalarim. Endi mana buncha sut beradi deya olmayman. Bola ham buqacha. Ertalab soat 4 da tug'ildi. Mana. Buni bolasi. Tort boyla jonivor. Molli guli. Mana bu nima deyapti mana bu? Bir 10 kun bor tug'ishiga, xudo xolisa. Voy jonivor, 36 million berasizlar. Birinchi qorin. Ya bugun aksiya qilib. Video boshlanishiga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yasizlar. O'shanda bizning videolarimiz birinchilardan bo'lib boradi. Voy jonivor. Ko'kragini qaranglar, ko'kragini. Qatta beradi jonivor? 36 million. Ikkita haftada tug'adi, xudo xolisa. Ikkita seriya bo'ladi bugun, hurmatli akalarim. Videodan uzoqlashmaymiz. Boyla. Boyla jonivor. Orqa oldi bir xil. Kvadratlardan. Qaranglar, hamma sigir oqotdi. Kelaverasizlar, bu yerda V1 ko'p akalarim. Bu yerda 40 tadan oshiq sigir bor hozir. Danni mami. Mana 43 million, hurmatli akalarim. Любой joyga solishtirib olaveringlar. Bu yoqqa. Ha. Uchinchi qorinni tuqqan. Molni go'zali. Voy jonivor. Bolani ham bitta ko'rib qo'yaylik. Kopiya bola ham. Tort olib bor jonivorni. Joning sog' bo'lgur. Mana hurmatli akalarim, Xudo xolisa ekrandan uzoqlashmaymiz. Chempionlarni Xudo xolisa chiqarib beramiz. Haydi. Ekrandan uzoqlashmaymiz. Xudo xolisa kechki yana videomiz chiqadi. Ertaga ham, indinga ham bu Arzonchi aka kanali to'xtamaydi Xudo xolisa. Millionlarning yuzini ko'ramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga musofirlik.